Kecha yaqinda Xitoylik uchta zavodni, ikkita zavod xo'jayini keldi. Bittasi retail supermarketlarga narsa ishlab chiqarar ekan. Shu odnoразовый salfetka, perchatka bir narsa. 30 yillik zavod xo'jayinlar. Endi millioner opa qila. Meksikadan kelibdi. Xitoydan Meksikaga uchgan, Meksika bozori ko'ribdi, Toshkentga keldi. Bir ikkita klientimiz bor edi, tanishtirib qo'ydim. И Qirg'izistonga uchib ketdi-da. Zavod xo'jayinlari o'zi yurib shaharma shahar yurib, chemadanini ochib, hamkor ko'rib, tanishib bilish odamlarga etib gaplashib qilib yuribdi-da. Nimaga desiz, klassik biznes Xitoyda ham o'lyapti. Tabiiy. Chunki uni biz qattan bilib qoldik. 2023 da сразу ochildi Xitoy. Xodim olayotganingizni bilasiz-ku, xodim misol uchun 20 ming yuan, 15 ming yuan yaxshi xodim dedi. Keyin yo menga palancha offer ber 3 ming dollar dedi. Normaldagi kompaniyada misol amerikansk kompaniyalardan to'kilgan birinchi. Amerika kompaniyalari yopgan nechtasi. Ulardan xodimlar to'kilganda gaplashib qilganimizda yo meni offerim bor qo'limda, muncha bersang ishlayman dedi. Endi shu bu yilni boshiga kelib xodim juda anaqa ishsizlik ko'payib ketdi. Ishsizlik ko'payib ketdi. Nimaga desangiz, oldingi holatda tadbirkorlar Xitoyga borardi, bir perevodchini olardi, agentni olib tarjimonlik qilardi. Endi hozir AI bor, tarjimonlik bor, keyin WeChat o'zi tarjima qilyapti, unaqa qiymat qolmadi. И o'zi bormayapti o'zi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, internet rivojlanib ketganligi onlayn hal qilib yuborishyapti ko'p ishlar. Keyin katta-katta konteyner yuk tashishda ham sal assortiment qilib tez-tez aylantirish, ya'ni matematikasi oldin sklada ushlab qo'yib, 3 oylab ushlab bosishardi, unaqa bo'lmayapti-da hozir. Endi hozir haqiqatda supply chain managementga kelyapsiz-da, ya'ni optimizatsiya kelyapsiz-da. Ya'ni bizada ko'p tadbirkorlar faqat marjasiga qaraydi, lekin aslida foyda marja ko'paytirilgan obrotda. Mana formulaning ikkinchi qismini ko'p ishlatmaydi. Va misol uchun deydi optim 5%ga Abu Sahida ishlagandan ko'ra Xitoydan 30% qo'yib olib kelganim yaxshi deydi. Aslida men 5% 2 kunda bir marta aylantirishim mumkin. Ana 30% 3 oyda bir marta aylantirishim mumkin-da. Ko'plar to'g'ri hisoblamaydi. Hozir mana men anda ham bir gapirganda qattiqdir eshitdim. Uje sab qo'yibamiz yo'q qo'yibamiz deganingizga. Uje bu yerda siz tinini hisoblashib boshlaydigan davr keldi-da. Optimizatsiya qilmasangiz, ano million tuda, million tuda uje ishlamaydigan bo'lib qoladi. Shunaqa.